kim olloh yo'lida bir kun ro'za tutadigan bo'lsa alloh taolo mana shu sabab uni qiyomat kunida yuzini jahannamna otashidan yetmish yilga uzoqlashtirib qo'yadi senga biz qur'onni baxtsiz bo'lishlik uchun nozil qilmadik sizlarni qaysidir biringizni ro'za kuni bo'ladigan bo'lsa a unga biror kishi so'kadigan bo'lsa urushadigan bo'lsa men ro'zador kishiman deb aytsin deydilaru ya'ni bu tiyilishda sharobini taomini ichimligini tark qilsayu gunohlarni tark qilmaydigan bo'lsa foydasi yo'q birovga aytsangiz ishonish qiyin bo'lardi endi avval masalan deylik ba'zi afrikani bir kambag'al davlatlar misol qilib keltirishimiz mumkin bo'lar lekin hozirgi kunimizda hammamiz ko'z oldimizga keladi bittada g'azo o'zi dindagi asos bo'lgan rukm bo'lgan eng asosiy qilinadigan ibodat bo'lgan namozga e'tiborsizda lekin ro'zaga nima qiladi o'ttiz kun o'zi tutadi mashaalloh tutadi lekin namoz yo'q ba'zi bir e, ayollar masalan ko'p ovqatlarni tayyorlash asnosida og'izi ochilgan paytida ham oshxonada yurgan bo'ladida chunki vidolashuvchi bo'ldi bu oxirgi namozim deydi e'tibor bilan hushu bilan e'tibor bilan o'qiydi ramazonga ham xuddi shunaqa kirdi keyin shuncha narsalarni aytgan ramazonda qilishni kerak bo'lgan narsalarni oxirida endi ramazondan chiqilayotganda aytganki endi qolgan kunimiz ham ramazon bo'lsin degan inson bolasi qilgan har bir amal uchun o'nta ajrdan yetti yuztagacha ajr oladi va undan ziyodamasa ramazonda bo'lsa unday emas ramazoni ro'zasi men uchun tutiladi men uchundir uni savobini men beraman dedi alloh taolo va'da qildi bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فازنك مهمان مزبول الله خش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله ورحمة الله وبركاته أنا رمضان جهم سنة أولي كل القول رمضان أيده مسلم آدم qanday holatda bo'lishligi kerak ramazonni o'zi nima uchun ro'zasini tutadi qay holatda ramazonga kirishlik kerak ramazondagi ko'p yaxshiliklardan bu oyda musulmon odamga va'da qilingan ajr savoblardan musulmon odam komil holatda foydalanishlik uchun nimalarni qilishlik kerak inshaalloh bugungi suhbatimizda shu narsalarga to'xtalamiz ramazon oyi alloh subhana va taolo aytgandek bu oyda ro'za tutishlik musulmonlarga farz qilingan oyatda mo'minlarga xitob qilib alloh taolo aytadikuey iymon keltirganlar sizlarga ro'za farz qilindi sizlardan oldingilarga farz qilinganidek sizlar taqvo qilishlaring uchun shu taqvo qilishlik haqida ozgina to'xtalsak ro'zani nima uchun tutishligimizni alloh taolo bayon qilyapti oyatda taqvo qilishlaring uchun shu uchun farz qilindi shu uchun bu amalni qilishligimiz kerak alhamdulillah rasulillah taqvo bu alloh taolodan bir <laughs> ma'noda qo'rqish bo'lsa yana bir ma'noda alloh taolo hech kim ko'rmasa ham alloh taolo ko'rib turibdi deb amal qilishda qilib turgan amallarga shunaqa yondashish taqvolik taqvosiz deyiladiyu o'zi asli o'sha allohdan bo'ladigan qo'rquv haqida bahs eytiladida u ma'noda ya'ni taqvoli taqvosiz deyilsa alloh taolodan qanchalik qo'rqishi va qo'rqmasligi bu ramazon mana shu inson endi o'rtada bir susayadi boshqa bo'ladi ko'p narsalarga chalg'iydi orada ba'zi katta kichik gunohlarga qo'l uradi ramazonda inson yana bir iymonini ziyoda qilib taqvosini yana ziyoda qilib yana biz bir o'zini taftish qilib yana bir yangilanib oladida shu bahona ramazonda ham ramazonda o'sha mana ramazon ro'zasi bu ko'rinmaydigan oman haj ko'rinadigan oman siz ustigizga ehrom kiydingiz bilinasiz bo'ldi hojiligingiz bilinadi yoki uyda yo'q bo'lib qolasiz bir oyga bo'ldi bir oydan keyin kelsagiz safardan kelganingiz ma'lum bo'ladi haj bu bilinadigan oman zakot bilinadigan amal zakotni berasiz boshqa qilasiz qo'lingiz e, bilan chiqarasiz ko'rinadigan amal bilinadigan al ama. namoz ko'rinadigan amal ha namozda ko'rinasiz jamoatda ko'rinasiz jumada ko'rinasiz bular hammasi siz o'sha yurgan yo'lingizda iz qoldirib asar qoldirib o'sha ibodatingizni ifodasi ko'rinishi bu lekin ro'za unaqa emas shunday qarab turib bu odam ro'zador ekan deya olmaydi hech kim shunaqa ekan hech kim ko'rmay turganda biror nima yeb olishi ham mumkinda odamlardan bekitib ko'zidan panada biron nima yeb olishi ham mumkin yo ichib olishi mumkin qiynalsa boshqa bo'lsa yana odamlarga qo'shilib ro'zador bo'lib ko'ziga ko'rinib yurishi mumkin lekin o'shani qilmaydi o'shani ko'pchilik musulmonman degan odam haqiqatda alloh taoloni ro'zasini qalbida suqalbida o'rin olgan odam iymoni bor odam o'sha şey ishlarni qilmaydi hech kim ko'rmay tursa ham to'g'ri boshqa payt boshqa amallar qilish mumkin ba'zi gunohlari bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin ro'zada lekin ro'za, de, roza tutdim dedimi bo'ldi buni qilmaydi o'sha şey, nimaga sabab bo'ladi o'sha alloh taolo ko'rib turibdi ko'rib turgani uchun yemayaptida bo'lmasam uyda holi bo'lganda yoki mashinada yurganda yeb olishi mumkin qorni ochganda chidomayz qolsa yozi kunida ayniqsa jasiramada qilmaydi o'sha ishni nimaga olloh taolo ko'rib turibdi faqat alloh taologa hisobot beradi bu borada boshqa hech kimga hisobot bermaydi faqat olloh taologa ko'rinadi buni nimasi o'sha şey joyda haligi insonni taqvosi o'sha şey ziyoda bo'lib boraveradi o'sha şey iymoni alanga olib boraveradi shunaqa bo'lib borgandan keyin bu o'sha şey, la tattaqunni ma'nolarini ichida o'sha şey, taqvoylar ziyoda bo'lishi uchun o'sha şey, taqvoyimiz yana bir qo'limizga olib yana bir o'zimizni qo'limizga olib e man o'zi alloh taoloni bandasi edim man qanaqa yaxshi odam edim mana ro'zalarni tutyapman endi boshqa amallarni ham alloh taolo ko'rib turibdi deb amal qiliy deb u inson o'zini holati shunga tayyor bo'lib boradi bundan ya'ni halol narsadan saqlandimi alloh uchun endi harom narsalardan ham saqlanadi shu ma'noda ya'ni taqvo ziyoda bo'lishi mumkin bir ko'rinishi shu joyda yana la allakum tattaqun deyapti taqvo qilishlaring uchun Ee, bu ramazonda nafaqat taom sharobdan tiyilishlik balki gunohlardan ham tiyilishlik juda muhim chunki o'zi shu uchun taqvo hamma narsani o'z ichiga oladiku taqvo yomonliklarni tark qilasiz tar yomon narsaga qarashlik yomon buzuq ishlarni qilishlik hammasidan saqlanishligingiz kerak hatto ba'zi ulamolar g'iybat ochadi deb ochadi deb qarang yani shunchalik qattiq turish qattiq turish raslulloh sallallohu alayhi vasallam deganlarki imom buxoriy rivoat qilgan ya'ni foydasi yo'qda sharobini hmm. taomini ichimligini tark qilsayu gunohlarni tark qilmaydigan bo'lsa so, foydasi yo'q shuing hmm. uchun ya'ni taqvo muhim ekan yani. taqvo qilishlik shu uchun ro'za tutilyapti shu uchun harakat qilinyapti inson faqat ochlik bo'lib qolmasligi kerak ekanda faqat ochlik chanqoq shu bilan o'tib ketadi gunohlardan tiyilmaganligi sababli ro'zani natijasida insonni ehtiyotkorlik hissi oshadi de masalan haligi aytgan yolg'on narsadan saqlanadi ya'ni birov bilan urushdan saqlanadi yana rasululloh sollallohu alayhi vassallamni hadislari ham borku sizlarni qaysidir biringizni ro'za kuni bo'ladigan bo'lsa a unga biror kishi so'kadigan bo'lsa urushadigan bo'lsa men ro'zador kishiman deb aytsin deydilaru oh, ya'ni bu tiyilishda işte. endi ro'zadorman deb chekinish mayli g'urur u yerda g'urur masalan biroz yerga urilar boshqa bo'lar bitta gapdan qolishga to'g'ri kelar shu javob bera olmas javob bersa ulanib ketaveradi bu janjalga aylanib ketaveradi lekin mana shu joyda ro'zadorman deb turib mayli deb g'ururini ham biroz chetga surib chekinadi bu yolg'ondan chekinish kerak yolg'on yaxshilab agar odamlarga tushuntirilsa e, bu ro'za tutgandan baribir foyda yo'q ekan yolg'on gapirsa birovga yolg'ondan guvohlik bersa birovga yo g'iybat qilsa foydasi yo'q ekan deydimi chekinadi ya'ni inson ehtiyotkorlik hissi ortadi ehtiyot birovlar bilan bo'ladigan muomaladagi ehtiyotkorlik haligi ovqat yemasligi ichmaslik bu alloh taolo bilan bo'ladigan muomalasidagi ehtiyotkorlikda endi bu insonlarga nisbatan muomalasida ham ehtiyotkorlik bo'lish hissisi yani, ortadida ya, endi shunchalik ehtiyotkorlik hissi ortgandan keyin haligi insonda yaxshilik fazilatlari oshib boraveradi endi ota onaga muomalasi yani, yana ham yaxshi bo'ladi ahliga farzandlariga muomilasi yani, yana ham yaxshi bo'ladi atrofdagi do'stlariga qo'shnilariga yana ham yaxshi bo'lib boraveradi so'zini gapini o'ylab gapiradigan bo'ladi yolg'onga kirmaslikka harakat qiladi ya'ni ehtiyotkorlik hissi ortadi shu bilan birga o'sha taqvosi ziyoda bo'lishi ham shu ma'nodada ehtiyot bo'lib ehtiyot bo'lib amal qiladi ehtiyot bo'lib gapni gapiradi ro'zani tutgandan keyin inson e, albatta katta inshaalloh ajrlarga ega bo'ladi inson ba'zan e, bir amalni mukofotini unga berilayotgan darajalarni ajr savoblarini o'ylasa keyin u amalga harakat qiladi ro'zada olloh va taolo e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisda aytganidek ro'za man uchun uni mukofotini men beraman qarang bu nimaga dalolat qiladi buni ibodatni bu ibodatni ajri savobi juda ham kattaligi chunki bu ham yashirinyaptida ya'ni man beraman deyapti men mukofotlayman deyapti hech kim bilmaydi uni qanchaligini to'g'ri ba'zi nimalarda kelgan hadislarda kelgan ba'zi mukofotlari lekin asosiy mukofot yashiringan nimaga chunki alloh va taolo bu amal buyuk amal bo'lganligi uchun yashirdi endi inson bu amalga shoshilishligi uchun tezlashligi uchun ozgina bu amalni hikmatini ham bilishligi kerak bo'larkan hikmati nima uchun tutyapti o'zi nima bo'ladi qanaqa narsa <laughs> beriladi unga hikmatlardan o'sha şey, yuqoridagi taqvoimiz ziyoda bo'lish uchun bo'lsa bu, bu ma'naviy hissiy ma'noda ma'naviy bizni ozuqamiz oshadigan şey bo'lsa va alloh taolo hamisha bandalariga yaxshi narsalarni ilingan halol narsalarni toyib pok narsalarni ilingan hamisha yaxshi narsalar insonni darajasi yuqori bo'lishiga xizmat qiladigan yani, hamma narsalarni insonga muhayyo qilib qo'ygan shu e, ma'noda o'sha şey, insonni ma'naviy hissiy nimasi boyishiga xizmat qiladigan narsa bo'lsa bu yana bir ma'noda jismoniy e, holati yaxshilanishiga ham sabab bo'ladi ro'za o'sha e, ochlik bilan e, inson qancha jasadi yana sekin o'z holiga keladi mana hozirgi kunimizda hammamizga ma'lum odamlar pulga sotib olyapti haligi alay, o'quv kurslarini u nima deydi och yur deydi shu shu och yurgin degan gapni eshitish uchun qancha qancha pul to'layapti odamlar o'zi shundoq ham aytilib turibdi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni haftada dushanba payshanba kuni ro'za tutganlarini oyni o'rtasida tutgan ro'zalari bularni hammasi o'zi insonni sog'lig'iga xizmat qiladi lekin shunda ham insonlar o'sha narsalar bilmagani uchun yoki bee'tibor bo'lgani uchun ko'p taom yeyhish natijasida ko'p kasalliklar kelib chiqadi ortiqcha vazn va borib borib o'sha xastaliklarga yo'liqib oxiriga yetib borgan narsasi ochlik bilan davolanish nimasiga nuqtasiga kelyaptida buni ham ochlik bilan ham ko'p ulamolar o'rgangan ba'zi o'sha yevropa g'arb olimlarini o'sha izlanishlar natijasida ochlik bilan ochlikni farqi bor ekan ilojsizlik ochlik bor nochorlikdan ochlik bor u kasallik keltirib chiqaradi ya'ni e, haqiqatda och qoldi qo'lida yeydigan narsasi yo'q hozir eng bu narsa g'arib emas avval birovga aytsangiz ishonish qiyin bo'lardi endi avval masalan deylik ba'zi afrikani kambag'al davlatlar misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi lekin hozirgi kunimizda hammamizn ko'z oldimizga keladi bittada g'azo g'azo ahli mana besh oy olti oydan beri ochlik bilan kun kechiryapti hatto o'sha şey hayvonlarni yemini un qilib uni o'sha şey non qilishgacha borishdi yetib borishdi subhanalloh bu narsalar biz avval eshitardik o'sha şey, ota bobolarimiz shu o'ttizinchi yillarda ochlikda ochlik açılı davrini boshdan kechirishganda o'sha şey, kunjaralarni yeb qo'yganlari uni yeb qornlari ishib yorilib ketganlari ba'zi hayvonlarni yemakilarini yeb pishirganlari shu bilan hayot kechirganlari ularni eshitganmiz yoki bo'lmasam ba'zida insonlar farzandlarini ko'chaga olib chiqishdan qo'rqqan yo'qolib qolardi farzandlarini ko'chaga chiqarmasn bolachalarni o'g'irlab ketib odamlar yeb qo'yganlar holatlari bo'lgan ochlik shu darajada insonni ya'ni umuman intizomdan chiqazib yuboradi insonni bu men, ilojsizlik ochlik nochorlik ochlik bu topolmaydi yeydigan narsa topolmaydi bu narsa albatta zarar ekan kasallikni keltirib chiqarar ekan insonda ko'p insonni ruhiga ham jismiga ham yomon oqibatlar olib keladi lekin oldida bo'la turib oldida taomi suvi bo'la turib uni uni yemaslik undan yuz o'girish bu joyda iroda shakllanadi insonni iymoni ziyoda bo'ladi jismi ham ana shu jismda e, insonni jismida bir ajoyib e, bir ba'zi bir moddalar bor ekan inson och qolganda o'shalar ishga tushadi sekin sekin yemirib yemirib haligi kasallik keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan ba'zi qoldiqlar bo'lar ekan o'sha to'planib yig'ilib qolgan o'sha narsalar yemirilar ekan yemirib o'sha narsani yeb yuradigan bir e, hujayra bor ekan insonni jismida olloh taolo biladida o'zini bandasini qaysi payt qanaqa bo'lishini o'sha narsani bilgani uchun alloh taolo bizga bu narsani ixtiyoriy qilsa ham bo'lardi bizga shart qildi bu o'sha sog'lig'imizdan alloh taolo bizga mehribon bo'lgani uchun ya'ni xuddi ota farzandiga qayg'urgandek alloh taolo bizga qayg'urib shu narsani shart qildiki mayli majbur bo'lsa ham shu bahona yana bir to'g'irlanib olamiz sog'lig'imizni tiklab olamiz demak o'sha oldida bo'la turib taomdan tiyilishdagi ochlikni foydasi ko'p ekan bu haqda ko'p g'arb olimlari ilmiy ish olib borib bu narsani e'lon qilib mana shunaqa ochlikdi shunaqa foydalari bor ekan yani deganda musulmonlar chiqib turib bu g'arib emas bu biz bu narsani o'n besh asr oldin bizga payg'ambar alayhissalom o'rgatib ketganlardeb musulmonlar xotirjam turibdi bu ya'ni shu ma'noda alloh taolo bu hikmatki bandalarni o'zi yaratdi o'zi biladi qayerda qanday isloh qilishni qayerda qanday yana ularni tuzatishni biladi shu ma'noda alloh taoloni bizga mehribonchiligi yani bu sog'lig'imizni tiklanishiga xizmat qiladi bu ro'za va yana insonni ruhiga ham bu narsa foydali bo'lar ekan odam o'zini tarbiyalaydi o'zini boshqarishlikni o'rganadi o'zini qo'lga olishlikni inson o'rganadi insonda o'zi uchta narsa borku ruh bor jasad bor aql akıl bor aqlni ilm ma'rifat bilan inson ozuqalantirsa jasadini o'sha şey, taomlar bilan ozuqalantiradi va ruhini e, inson ba'zi narsalardan tiy, tiyilishlik bilan ba'zi amallarni qilishlik bilan alloh taoloning buyruqlarini bajarishlik bilan inson ruhini ham tarbiyalar ekan alloh taolo buyurgan narsalar hammasi bizga rahmat ekanda e, ruhimizga ham aqlimizga ham jasadimizga ham qarang hozir mana e, aytganingizdek yevropa olimlari amerikalik olimlar bu narsani isbotlab mana bu ochlik foydali ekan deganda e, musulmonlar chiqib va bu biz bilamizku deydi nimaga De chunki islom insonga hamma tomonlama foydani keltirgan oyatda keladiku toha surasida ayaq li tashqo senga biz qur'onni baxtsiz bo'lishlik uchun nozil qilmadik qarang hmm. qur'onga e'tibor bergan qur'on ko'rsatmalarini ushlagan odam hech qachon baxtsiz bo'lmaydi balki baxt tomoniga yuradi insonni hamma tomondan ruhiy tomondan ham jasadiy badaniy tomondan ham insonni tarbiyalaydi o'zi nafs xohlagan narsaga inson yurishligi nafsini aytganini qilishligi odamga hech qachon rohatni bermaydida ba'zilar rohatni izlaydiyu shunda rohatni izlaydi xotirjam bo'lsam deydi lekin ulamolar aytgandek odam nafsini aytganini qilib shahvatini aytganini qilib yomonliklarga kirgani sari u lazzatdan mahrum bo'lib boraveradi u yaxshilikdan mahrum bo'lib boraveradi topayotgan lazzati bu yuzaki lazzat doimiy lazzat emas lazzat deb o'ylaydi o'zi aslan u lazzat emas o'zi bu yuzaki odamni aldab odamni chalg'itilayotgan narsa lekin asl lazzat asl rohat bu alloh subhana va taoloni buyruqlarini qilishnik hmm, bilad oyatda keladiku sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu ularga biz oyatlarimizni ufuqlarda e, va o'zlarida o'zlarini jonlarida biz ko'rsatamiz oyatlarimizni mo'jizalarimizni ularga bu narsa haq bo'guniga qadar haqligi ayon bo'guniga yani qadar Qarang, alloh subhanahu va taolo nimaga buyurgan bo'lsa nimaga chaqirgan bo'lsa insoniyatni bu narsada e, foydasi ekan mana bu narsalar sekin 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 yani, sekin isbotlanyapti e, tib yana undan tashqari alloh taolo bu ro'zani nima uchun joriy qilgan desak bu narsalar aytib aytib oxirida yana ayta olamizki alloh taolo bu sabab bandalarni gunohini kechirish uchun bo'ldi ya'ni shu bu dunyoda kelib yashab vafot etishimizni ma'no mazmuni oxiri shunga kelib taqaladi ya'ni alloh taolo agar bizni mag'firat qilsa bo'ldi biz hech narsaga erishmagan bo'lsak ham bu, bu dunyodan hamma narsadan mahrum bo'lib o'tsak ham aslida eng katta narsani qo'lga kiritgan bo'lamiz lekin inson bu dunyoga <laughs> kelsa u yaxshi yeb ichib yashab hamma narsasi yetarli bo'lsada lekin alloh taoloni mag'firatiga erisha olmagan bo'lsa u odam behuda hayot kechirgan bo'ladida o'shaning uchun bu ro'za sabab alloh taolo bizni gunohimizni kechirishni <laughs> iroda qildi shu sabab biz gunohlardan <laughs> poklanib olamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilari besh vaqt namoz qarang besh vaqt namoz ham shu darajada ekanda besh vaqt namoz juma ikkinchi jumagacha ramazon ikkinchi ramazongacha o'rtasidagi gunohlarga kafforat agar katta gunohlardan saqlanilsa dedilar demak bu har ramazonda kelar ekan bilaylikki biz gunohlarimiz kechirilishiga erishyapmiz har jumada cümlede, bu jumadan u jumagacha har besh vaqt namozi bu hech qaysi ya'ni ta'limotda hech qaysi madaniyat hech qaysi din hech qaysi tuzumda insonni bunaqangi rag'bat beraolmaydi hech kim bunaqangi darajada insonni poklanishlik nimasini ham berolmaydi <laughs> imkoniyatini insonni <insanı, gülüyor> bunaqangi tutib tura olmaydi alloh taolo <laughs> <laughs> shu <laughs> sabab bizni o'ziga yaqinlashtiryaptida yana rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislari ki, borku e, kim olloh yo'lida bir kun ro'za tutadigan bo'lsa alloh taolo mana shu sabab uni qiyomat kunida yuzini jahannamda otashidan yetmish yilga uzoqlashtirib qo'yadi yetmish yillik masofa u chakanhami yetmish yillik masofa qancha joy ba'zi ulamolar tez yuradigan tuyada ham deb aytilgan ekan agar u tez yuradigan tuyada yuriladigan bo'lsa necha yuz yilga teng bo'lib ketadi u shu darajadagi masofadan uzoqlashtiradi yani endi bu olloh yo'lida tutilgan nafl ro'za ya'ni olloh yo'lida tutilgan ro'za deyilyapti hadisda oddiy siz e, sizu biz boshqa ro'zadan boshqa kunlar olloh uchun ro'za tutay deb tutilsa payshanba dushanba qilinsa yana nur ustiga alo ham sunnat tiriltirgan bo'lamiz umuman hech narsa sabab bo'lmasdan turib bugun bir olloh uchun bir ro'za tutay deb shundoq ro'za tutiladigan yani bo'lsa o'sha ro'za sabab yetmish yilga jahannamdan orasi uzoqlashtirilyapti haligi inson bilan jahannamni orasi uzoqlashtirilyapti endi bu nafl ro'zada farz ro'za bo'ladigan bo'lsa endi tasavvur qiling bu narsa qanaqangi ajr katta bo'ladi ya'ni bularni hammasini agar ma'lumotlarni agar tekshirib qaraladigan bo'lsa hammasi alloh taolo bizni gunohimizni kechirish uchun joriy qilgan ekan bu eng katta hikmati shu kechirib o'ziga bu islomda ko'pchilik aytadi qiyinchilik boshqa musibatlar sabr qilinishi kerak boshqa boshqa dardlar insonga ofatlar keladi alloh taolo siniydi har xil narsalar bilan to'g'ri alloh taolo siniydi musibat yuborsin lekin alloh taolo shunaqa ne'matlari bilan ham siniydidegan yani, bu ibodat lekin asli turgan bitgani biz uchun rahmatda bu ham bu bizni darajamizni ko'tarishga xizmat qiladigan narsalar bu musibat deb qara qaramaymiz de, bu narsani bu narsani alloh taolo rahmati alloh taoloni chorlovi shu bahona alloh taolo bizni o'ziga chorlaydi ya'ni islom qiyinchilik mashaqqat dini emas islom ba'zi bir amallarni majbur qiladi farz qiladi hozirgidek va u sabab alloh taolo o'sha bandalar gunohini kechirib uni darajasini ko'tarilishini hammasini sabablarini muhayyo qilib qo'ygan bo'ladi bu ro'za ham xuddi shunday insonlar gunohini kechirilishiga sabab bo'ladi va shu bilan alloh taoloni huzurida darajasi ko'tarib boradi da. haligi jannatdagi rayon eshigi bejizga emas ro'zadorlar uchun qilinishi ya'ni bu agar gapiriladigan bo'lsa gap tugamaydi hammasi demak alloh taolo bizni gunohimizni kechirishi ekan o'zi bu dunyoni kelishimizni oxirgi maqsadimiz ham shuda gunohlarimiz kechirilishiga şey, erishib olsak bo'ldi tavhidni tikkaladikmi tikaladik inshaalloh allohga shirk keltirmadik keltirmadik ota onaga berilib oladigan yaxshiligimizni qildikmi qil oldik qolgan namozlarimizni o'qiy endi oxirida nimaga mukofot olishimiz kerak gunohlarimiz kechirilshi mana shu bir mukofotni eng katta vasilasida yana hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelganku man imanan kim iymon bilan va allohdan ajrni umid qilib ramazon ro'zasini tutadigan bo'lsa uni oldingi gunohlari kechiriladi qarang oldingi gunohlar bu yerda umumiy ketyapti oldingi gunohlar endi ulamolar siz aytgan e, boyagi hadis bilan qaytlab buni e, hmm. sharhlashadi ya'ni gunoh kabiralardan saqlangan bo'lsa va yana qarang qiyamul layil qilishlikka ham shunaqa va'da berilgan man qoma va ihtisoban g'ufira manqiyamu layl qilsa ramazonda Allohdan ajrni umid qilib e, iymon bilan uni oldingi gunohlari kechiriladi hatto yana bir hadisda boshqa hadisda man qoma deb kelgan qarang laylatul qadr kuni kim qiyamul laylil qiladigan bo'lsa ibodat qilib namozlarni o'qib uni oldingi gunohlari kechiriladi haqqatdan aytganingizda bu Alloh taoloni eng bizga eng katta bergan ne'mati gunohlardan poklanib olishlik tozalanib olishlik inson hamma tomonlama e, hattoki bu to'g'ri ma'naviy tomondan gunohlardan yengillashadi u e, harakati bundan keyin tezlashadi shu ramazonda gunohlardan poklanib chiqqandan keyin inson e, gunohlar go'yoki odamga yukku yuk u e, yuklardan hammasidan xalos bo'ladi hammasini tashlaydi va keyin ibodatlarda u nashot bilan e, yaxshi harakat qiladi bo'lmasa u gunohlar uni yaxshi amallardan toatlardan ezib to'xtatib qo'yishligi mumkin ekan keyin ramazonga mana hozir e, ba'zi mukofotlarni ba'zi beriladigan ajrlar darajalarni aytdik Allah subhana va taolo e, bu narsalarni va'da qildi bizga hmm. bu narsalarni va'da qildi hmm. keyin yana e, insonga e, beriladigan insonga in eng katta ramazonni e, foydalaridan inson ramazondan keyin ramazondan chiqqandan keyin hayotini o'sha ramazondek o'tkazishlikka harakat qilar qilarkan ramazondek o'tkaz chunki ramazonda lazzatni topdi u ibodatga nimaga kirib turib tartibga e, tushib e, tar tartibga tushib olar olarkanda shunda tayyorlab tarbiyalab ramazon shunday chiqarar ekan ramazondan e, keyin ham o'tgan yili bir shayxni hmm, kitobini yani o'qigan edik oxirgi ramazon degan o'sha kitobda endi ramazonga tayyorgarlik ko'rishingni gapirgan keyin bu oxirgi ramazonim deb bil degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam vidolashuvchini namozini o'qishlikka buyurdilarku chunki vidolashuvchi bo'ldi bu oxirgi namozim deydi e'tibor bilan hushu bilan e'tibor bilan o'qiydi ramazonga ham xuddi shunaqa kir keyin shuncha narsalarni aytgan ramazonda qilishlik kerak bo'lgan narsalarni oxirida endi ramazondan chiqilayotganda aytganki endi qolgan kunimiz ham ramazon bo'lsin degan bo'lmaydimi degan bo'ladi de degan harakat qilsak qolgan kunimiz ham ramazon bo'lib ketaveradi qarang yani odamni shunday tarbiyalab e, yaxshilab chiroyli holatga keltirib ham ruhiy tomondan ham aqliy tomondan ham jasadiy e, tomondan odamni shunday tayyorlab shunday chiqarib qo'yargan keyin odam amallarda yana davom etaveradi etaveradishavvoli olti kun ro'zasi ham bejizga emasda o'sha shaoldi olti kun ro'zasini tutadi bo'ldi yani alloh taolo bizni oyoqqa turgizib qo'yadi xuddi haligi yosh bola yurishni o'rgangandek alloh taolo bizni shunday oyoqqa turgizib qo'yadi vaqtlarimizni tartiblashga yordam beradi yana shavvolda olti kun ro'zasi bor yana undan keyin bo'ldi insonni o'ziga qoladi ya'ni unga qulay bo'lib qoladi davom ettirib ketsa davom ettirib keta oladi haligi banda alloh taolo tarafidan tayyorgarlik bo'ldi chiniqdi chiniqdimi bo'ldi u yog'iga yana davom ettirib kelish insonni o'zini qo'lida qilib keta oladi yana ro'zani shu ma'noda qulayligi shuki hajda masalan ba'zi insonlarga farz bo'ladi imkoniyat borlarga zakot ba'zi insonlarga farz bo'ladi ramazonni yaxshiligi hammaga birdek farza u hamma birdek bu narsani qilgandan keyin haligi hamma bir xil ro'zami Işi, işi, ki kadir bolsa, kadir narsale, bu narsa ilhomda yani, bu buyoqdgi insonlarga bir birini ko'rishi ro'zador ko'rishi boshqa bo'lishi haligi kim qodir bo'lsa qodir bo'lmasa degan narsalar bo'lmaydida bunda hajdagiga o'xshash o'sha narsa ya'ni nima deydi jamoaviy bunga yopishdikmi bu ibodatga u jamoaviy hamma bir birini ro'zador holatda ko'rib turibdimi xuddi haligi hamma bir birini qo'ltig'idan tutib yelkama yelka turganga o'xshaydida bu shu ma'noda ramazonni bir nimasi shunda barakasini ko'ramiz yana yuqorida aytganigizdek kechalarda ibodatlarni qoyim qilish kerak taroveh namozlariga xossatan lekin e, ba'zida o'sha kechani tongga ulab ulain insonlar bo'ladi ha ozgina ulfatchilik deydimi boshqa deydimi yoki ya borgani yana mayli taroveh desak de ham ba'zi joylarda xat qur'onlarni o'n bor o'n besh boradan o'qilib ketishi mumkin tez tezda tugatish ma'nosida boshqa ma'nosida o'zi qur'onni xatn qilishda ham uch kundan ozida hatm qilish makruh deyilgan bu hadislarda de ham kelgan ba'zi sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shu ma'noda eshitganlar rivoyat qilishgan zarurat uchun mumkin lekin zarurat bo'lmaydigan bo'lsa qur'onni uch kundan kamida hatm qilish mumkin emas endi bu yerda aytmoqchi bo'lganimiz shuki mayli besh poradan o'n porada o'qisa ham ibodat qilgan taqdirda ham kechani qoyim qilaman deb kechani tongga uladi endi tasavvur qiling bomdod uxlab yotibdi yoki ya bor yana mayli bomdodni o'qib uxlay dedida bomdodgacha uxlamadi de, bomdodni o'qib peshinga turmay asrga turyapti bu bo'lmaydi bu kechani qoyim qilish bu sunnat sunnat lekin bomdod namozi farz jamoat vojib peshin namozi farz jamoat vojib bu ya'ni agar haqiqatda e, solih bo'laman degan odam bu taraflarga e'tibor qilmasa bo'lmaydi sunnat bilan farzni darajotini bilib farqiga borib bu namoz doim o'qiladi ramazondan boshqa paytda ham ya'ni ramazondan boshqa paytda ham bomdodga uxlab qolish mumkin emas jamoatdan qolib ketish mumkin emas xosata masjidga yaqin bo'lgan insonlarni hatto uyda o'qilgan namozi hisobemas deyilgan qabulmas deyilgan masjidga yaqinmi bo'ldi masjidga chiqiladi deyilgan shu darajada shu tomonlarga ham e'tibor berishlarini eslatib o'tmoqchimizki ya'ni kechani ibodat bilan o'tkazgan taqdirda ham bomdod namoziga uxlab qolish yoki jamoat namozida qolib ketish bu mumkin emas bu sunnat bu farz bir joyda sunnat joyda alloh taoloni roziligini topaman deb turib farz o'rnida alloh taoloni g'azabiga duchor bo'lishdan ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi endi an ulfatchilik boshqa bu narsalarni o'zi umuman ehtiyot bo'ladigan ya'ni ho'p mayli bo'lsin ulfatchilik lekin o'sha narsalar ozgina ilmiy majlisga aylantirilsin ozgina biror bir hikmatli narsalarni o'rtaga qo'yilishga harakat qilinsin alloh taoloni zikri bo'lsin zotan qanaqadir majlis bo'lsayu alloh taoloni zikri bo'lmasa u joydagilar hammasi xuddi o'laksani ustidan tarqalgandek tarqaladi u majlis o'sha majlisi ilmiy majlis bo'lishi uchun biror bir bir birlariga eslatmalarni qilsin yoki eshitganlarni o'rtaga tashlaydigan qilsin shu bilan mayli diydor ham bo'lsin ulfatchilik ham bo'lsin do'stlarni nimasi ham bo'lsin iymonlashish ham bo'lsin lekin haligi aytgandek farz namozlarga putur yetmasin ba'zi odamlar ramazonda ham ani gunohlardan tiyila olmaydi saqlana olmaydi bu narsa ko'rsatadiki odamni o'zida ancha muammo borligi bu odam shaytonni lashkarlariga to'nkalmaydi balki o'zida bo'ladi bu odam o'zini tuzatishligi kerak bo'ladi isloh qilishligi kerak bo'ladi ba'zan odam o'shanaqa qilib nimadan shaytondan bo'ldi nima qilay endi shayton vasvasa qilib yo shayton yo'ldan mana adashtirdi qilib qo'ydim deydi shaytonga to'nkaydi lekin bo'ldi bu ramazonda agar gunohda davom etayotgan bo'lsa masiyatda u davom etayotgan bo'lsa nima qilolmaydi bo'ldi u bahona topaolmaydi uzr yo'q unga shuning hmm. e, uchun e, ulamolar aytadiki yani inson qo'rqishligi kerak bu ramazonda bir gunohlarni qilib qo'yishlikdan yomonliklarni qilib qo'yishlikdan qo'rqishlik kerak agar shu ramazonda yana davom etayotgan bo'lsa ramazondan oldingi kunlari bilan ramazon kunlari bir xilda bo'layotgan bo'lsa bu odam ancha e, ya'ni qalbida muammo borligiga dalolat qiladi odam o'zini isloh qilishligi kerak chunki u juda ham u og'ir holatda ramazonda ham tuzalmayapti barakotli oyda shaytonlar kishanlanadigan oyda yaxshilik eshiklari ochilgan jannat eshiklari ochilgan talab qiluvchisi bormi kiringlar deb aytiladigan vaqtda barakalar yog'dirilgan alloh taoloni rahmati nozil bo'lgan tushgan doim alloh taolo rahmati tushadi lekin ramazonda yana ham ko'payadi alloh taoloni rahmati mana shu paytda inson yaxshilikdan mahrum bo'lib qolishligi bu juda ham yomon holat bunda inson o'zini muhosaba qilib o'zini to'g'irlab yaxshilik tomon harakat qilish kerak ba'zi odamlarga farqi yo'q u ramazon keldi chiqdi keldi nima bo'ldi bir xil o'tadi bu odam albatta alloh taologa qaytishligi kerak arzimagan dunyoni deb o'tkinchi hayotni deb katta katta yaxshi ishlardan mahrum bo'lib qolmasligi kerak shuning uchun ham hadisda keladiku o'sha ramazon kelganda insonga aytiladi undo qilinadi ey yaxshilikni izlovchi ey yaxshilikni istovchi ey yaxshilikni xohlovchi yuzlangin ya'ni ko'proq yaxshiliklarga yuzlangin ya yomonlik qilib yuradigan o'sha aynan hozir siz aytgandak gunohlarga <laughs> odatlangan insonga qarata aytiladiki ey yomonlikni istovchi odam bo'ldi tiyilgin endi ya'ni bo'ldi yetar endi tiyil endi bo'ldi to'xtat endi o'zingni hatto alloh taolo o'sha bandalarga yordam bo'lsin deb turib isyonchi shaytonlarni vasvasa qiluvchi shaytonlarni alloh taolo kishanlab qo'ydi bu bizni xizmatimiz uchun va yana alloh taolo iftor vaqtigacha istig'for aytib turadigan farishtalarni chiqarib qo'ydi bizga ya'ni ro'zadorni haqqiga istig'for aytib turadigan farishtalar bo'ladi ya'ni alloh taolo yaxshilik tomonni ochib qo'ydi eshikni yomonlik tomoni eshigini yopib qo'ydi bu banda bilan alloh taolo Allah, o'zi bilan to'g'ri yuzlansin o'rtada bir chalg'ituvchi narsalar bo'lmasin deb alloh Allah, taolo shundoq o'ziga qaratib qo'ydi bandani chalg'ituvchi narsalarni olib tashladi yo'ldan endi shunda ham haligi inson agar yaxshi o'tmaydigan bo'lsa ramazonni bilsinki demak u odamni o'zida illat bor u shaytonga to'nka olmaydi u narsalarni shuning uchun ham raslulloh sallallohu vasallam minbarda turganlarida uch marta amin deb aytadilarku amin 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 deganlarida sahobalar so'rashadi yo rasululloh nega o'ziz amin deb aytdingiz deyishganda u zot aytadilaru kim ota onasi topib turib ota onasi bo'la turib yoki ulardan biri bo'la turib jannatga erisha olmagan bo'lsa uni burni yerga chiqarsin dedi jabroil alayhissalom amin deb aytdim kim ramazon kirsayu gunohlari kechirilishiga erisha olmagan bo'lsa ya'ni gunohlari kechirilish qo'lga kiritmagan bo'lsa shu fursatni qo'ldan boy berib yboran bo'lsa uni ham burni yerga ishqalsin deb jabroil alayhissalom aytsalar unga ham yani amin dedilar kim sizga salovat aytmasa siz eslasangiz u salovat aytmasa uni ham burniga yerga ishqasin dedilar men amin deb aytdim dedilar u shu joyda mana ko'ramizki ramazonni topa turib unda gunohlari kechirishiga erisha olmagan odam demak u haqiqiy nafsi buzuq odam u haqiqiy o'sha nima deydi nobakor odam desa ham bo'ladi haqiqiy mana shunday narsani qo'ldan bo ya'ni tasavvur qiling bir insonga qo'liga bir katta qop xalta berildida g'aznaga kirgizib yuborildi haligi odam kirib uxlab uxlab chiqsa haligi ko'rgan odam ey nochorsan e, o'zing o'zing qancha bir muhtojsan shu kirganingda u fursatdan foydalanib qopingni to'ldirib xazinani to'ldirib chiqmadingmi deb aytadida masalan inson bu undan ko'ra yaxshiroqda chunki u dunyoni qo'lga kiritib bu dunyosi obod bo'lsa u oxiratni yutug'i qo'lga kiritilsa u oxirati obod bo'ladi dunyoda yashasa yuz yil yashaydi oxirat u abadiy hayot shuning uchun ham bu ramazonni kutish kerakda inson hozirgi darsimiz ham bejizga emasa ramazonni qanday kutib olamiz qanday ramazonni qarshilaymiz agar kutmasa inson haligi aytganidek shundoq kelib ketaveradi bilmaydi kelib ketganini ham inson ramazonni kutish kerak sog'inish kerak unga tayyorlanish kerak xuddi bir e, biz ota onamiz bilan uzoqda ko'rishadigan bo'lsak qanaqa qilib kutib olaman qanday ularni ko'nglini olaman qayerlarga olib boraman ularga nimalar olib beraman reja tuzamiz yoki yani bo'lmasam uylanadigan odamlar uylansa yoki yangi turmush ostonasida turgan insonlar qanday o'zlariga orzularni rejalarni qiladi biz ham ramazonda shunday oldimizga rejalar qo'yib kirib borishimiz kerak agar reja qo'yilmaydigan bo'lsa hamma qatori turib yeb ichib yotib uxlab ketaversak ramazon birpasa o'tib ketib qoladi u bilmaymiz odam evet. o'ziga nima olib qolishni reja qilish kerak shuning uchun ham maloi fal aytadiku avvalgilar o'sha salaflar solihlar hatto sahobalarni ham nazarda tutib aytishadiku u kishi aytadiki e, ular ramazonni kelishini olti oy kutishgan olti oy ollohdan duo qilib so'rashgan ramazon chiqib ketgandan yani keyin yana ortidan olti oy duo qilishgan ya'ni bu ramazonimiz ro'zamiz qabul bo'lsin boshqa bo'lsin deb duo qilishgan ya'ni shu darajada olti oy kutilar ekan yani, bu ramazon biz qancha kutyapmiznd bir yil ramazonga ular bog'liq ha bir yili bog'liq o'sha avvalgi olti oy ham keyingi olti oy ham ramazonga bog'liq ga bu ramazon fursat ya'ni hamma haj qila olmasligi mumkin qodir bo'lmasligi mumkin hamma zakot chiqara olmasligi mumkin lekin hamma ro'za tuta oladi shu ma'noda biz ham ramazonni kutsak reja qilsak oldimizga vazifalarni qo'ysak e, o'shanda xudo xohlasa alloh taolo roziligini topib ketamiz inshaalloh ramazon ibodatlarni e, mavsumida hmm. savob ajrlarni egallab olish qo'lga kiritib olish fursati imkoniyati tijoratchini e, tijoratida sezon payti bo'ladiku mavsumi bo'ladi o'sha yerda o'shanda ishlaydi rosa harakat qiladi kechalari kerak bo'lsa uxlamasdan savdo qilib chiqadi biz o'zimiz ham e, savdo qilganimizda shu sezon paytida kechqurunlar uxlanmas e, edi ertalab bozorga ketladinima kechqurunda bozorga ketiladi shu bilan mana shu yerda nima qilinadi kunduzi ham shu peshingacha bozor tugangucha nima qilinadi savdo qilinadi ya'ni o'sha paytda ishni qilib qolish kerak deyiladi o hamma ishingizni yig'ishtirib qo'yasiz safar ulfatchilik boshqa yig'ishtirib qo'yasiz oila bilan ham nima kamayadi ya'ni qarang o'sha dunyo uchun harakat qilinyapti dunyo uchun kechqurunlar uxlanmayapti kerak bo'lsa lekin ramazonda bo'lsa ba'zan odam e'tiborsiz bo'lib qoladi balki ramazonda ko'proq bundan ham ko'ra ko'proq harakat qilish kerak chunki ramazondagi olinadigan ajrlar savoblar barakalar ne'matlar rahmatlar bular abadiy hayotda sizga kerak sizni doimiy hayotingizda kerak biz o'tkinchi ozgina hayotda ishlayapmiz o'shan bilan tirikchilik qilamiz o'shan bilan ro'zg'orga xarajat qilamiz bola chaqamizni boqamiz deymiz o'tkinchi dunyo hammasi o'tadi ketadi lekin ramazonda agar siz harakat qilib kirishib e'tibor berib oladigan bo'lsangiz ertaga abadiy doimiy hayotda sizga bu narsa asqatadi ba'zi odamlar keyin ro'zani tutadi ro'zani tutadi lekin namozlarga e'tibor bermaydi borku ko'p odamlar o'zi dindagi asos bo'lgan rukm bo'lgan eng asosiy qilinadigan ibodat bo'lgan namozga e'tiborsizda lekin ro'zaga nima qiladi o'ttiz kun o'zi tutadi malloh tutadi lekin namoz yo'q kechqurunlari bir tarovehga chiqib qo'yishligi mumkin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunda hadislarini eslayman boyayam shu ma'noda hadislarni aytib o'tdik qancha ro'zadorlar bor faqat ro'zasidan topgan narsasi ochlikda chanqoq ochlik boshqa narsa yo'q shu holatga tushib qolishligi mumkinda chunki u bundan ko'ra muhimroq bo'lgan ibodatni qilmayapti bu bir yilda bir marta bu har kuni besh maa ha har kuni besh mahl va bu ramazonni agar tutmay qo'yadigan bo'lsa ha, bu kofirlik bilan yoki ya yomon oqibat bilan nima qilmagan namozchalik albatta na, na ramazonni ro'zasini tark qilish bu gunoh kabira bu katta bir nimaga bu ro'para bo'lib qolishi mumkin fitnaga oxiratda endi bu gunoh kabila qilganligi uchun juda katta uni savol javob kutadi lekin e, namozchalik emas bu namozda hattoki rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi hadislarda kim nima qiladigan bo'lsa tark qiladigan bo'lsa uni tark qilib namozni o'qimaydigan bo'lsa kofir bo'ladi deganlar lekin ro'zada bunaqa nimalar kelmagan qarang asosiy narsani tark qilinadida keyin ro'zani tutiladi bu faqat ochlik bo'lib odam E, buni ham ajrini qo'ldan boy berishligi mumkin shu e, sababdan namozlarga ham astoydil bo'lib e, ibodatlarga hamma ibodatlarga dinimiz buyurgan dinimiz vojib qilgan hamma ibodatlarga e, e'tibor berishligimiz kerak bo'lar ekan ramazon ro'zasini haligi yuqorida aytganimizdek ajrini alloh taolo biladi farishtalar bilmaydi uni ajrini ro'za tutdi deb yoziladi bo'ldi palonchi fisonchi ro'za tutdi lekin hali hadis qudisida keladi inson bolasi qilgan har bir amal uchun o'nta ajrdan yetti yuztagacha ajr oladi va undan ziyoda maaa ramazonda bo'lsa unday emas ramazoni ro'zasi men uchun tutiladi men uchundir uni savobini men beraman dedi alloh taolo va'da qildi bundan bilamizki ba'zi ulamolar aytganki hattoki insonni o'sha şey qiyomat kunida husumatlashadiyu buni haqqini yegan bunga zulm qilgan buni g'iybat qilgan ko'pgina savoblar bilan keladida buni urgan buni so'kkan e, buni molini yegan hamma o'zini haqqini olib ketadi undan agar buni savobi qolmasa bu haqdorlarni ustidagi gunohi bunga yuklanadi shunaqa qilib alloh taolo ularni o'rtasidagi haqqini bir biriga olib beradi lekin deyishadiki ulamolar ro'zani savobiga yetib kelsa ya'ni hamma ajrlari tugab ketib ro'zaga kelsa uni berilmaydi deyishadi chunki alloh taolo u ro'zani ajrini men uchun uni men beraman dedimi alloh taolo u ro'zani ajrga tegdirmas ekan ro'zani ajrga teg ya'ni ro'zani ajri ketib qolmaydi birovlarni haqqini yegan bo'lsa boshqa olgan bo'lsa ularni gunohi olib berilishi mumkin bu odamga lekin savob amallar hammasi ketib qolishi mumkin ammo ro'zani savobini olib ularga berib yuborilmaydi endi yani, bu degani hammani haqqini yeb yuraversin degani emas bu, bu ya'ni ehtiyot bo'lish kerak bo'ladigan narsa albatta bu birovni haqqi ozgina bitta ignasi o'tib qolsa ham qiyomatda so'rab keladi olinadi demoqchi bo'lganimiz ro'zani ajri shu darajada yuqori ustun uni ajriga tegdirilmaydi ekan birovlarga birovlardi o'sha şey oldi berdilari bo'lsa ham boshqa savoblari ketib qolishi mumkin lekin ro'zani savobi ketib qolmaydi shundan ham bilamizki ro'zani inson o'zi xohishicha ochib yuborishi mumkin emas ha agar qasddan ro'zani ochadigan bo'lsa taom yeb boshqa qilib yoki ro'zani buzuvchi har xil amallar borku e'tiborsizlik qilib inson ahli bilan aloqa qilib ro'zani ochoradigan bo'lsa oltmish kun ketma ket ro'za tutib beradi buni uqubatini alloh taolo ko'tarib qo'ydi yana uni ortidan istig'for qiladi allohga tavba qiladi yalinib yolvoradi nimaga shu darajada qattiq qilib qo'ydi alloh taolo buni bilsinki insonlar his qilsin bilsin bu oddiy narsa emas ro'za ro'za oddiy shundoq xohlasa tutib xohlasa tutmay xohlasa ochib yuborib unaqa qilinadigan amal emas alloh taolo ro'zani darajasini ko'tarib qo'ydi shu darajada unga ham putur yetkazadigan narsalarni ham gunohini ko'tarib qo'ydi kim agar shunaqa qiladigan bo'lsa oltmish kun ketma ket tasavvur qiling ellik to'qqiz kun tutib bir kun tutolmay qolsa yana boshidan boshlaydi oltmish kun ketma ket tutish kerak bu narsalarni o'sha şey, inson bilsinki demak shuncha e, uqubat ham turibdimi buyog'i ham yaxshiligi ham shuncha yaxshiliklar va'da qilinyapti endi hali yuqorida aytganingizdek ro'zaga shu darajada ta alloh taolo mahkam turdimi namozga undan ko'ra ko'proq mahkam turadi unga ko'proq e'tibor qiladi alloh taolo bu shariat ro'zaga namozga ro'zaga qaragandan ham ko'ra ko'proq e'tibor qaratiladi hi yuqorida aytganimizdek namoz besh vaqt namoz gunohlarga kafforat endi mayli shu bahona ramazonga kirib oldi ko'rdi bu iymonni lazzatini ko'rdi bildi haligi imom nobilisiyni bir gaplari borku namoz o'qimaydigan odamni hukmi nima desa uni hukmi uni qo'lidan tutib masjidga yetalab olib bormog'ing dur deb aytadiku o'shandek shunday bir do'stlari bor inson bo'lsa a ramazonda qalbi ochilib turgan bo'ladi ro'za tutib yurgan bo'lsa qara mana bir yilda bir marta ro'za keldi tutyapsan alloh taolo rozi qilaman deyapsan alloh taolo g'azabiga uchramay deb qo'rqyapsan mana bu namoz bo'lsa mana shu fursatni bir kunda besh marta beradi senga deb haligi do'stini yaxshi gapirib namozga olib borsin tarovihlar ayniqsa ajoyib shukuhi boshqacha bo'ladi xatmi qur'onlar inson eshitganda qalbi yayriydi insonni ramazonda qalbi ochiq turadida alloh taolo tomonidan bo'ladigan yani hamma narsani qabul qilishga tayyor turadi shaytonlar kishanlangan ha qolgan hamma narsalar yo'ldan olib tashlangan vasvasa qiladi shu paytda o'sha e, insonlarga bir tavsiya qilamizki shunaqa namoz o'qimaydigan do'stlari bo'lsa yaxshi gapirib yaxshi narsalarni eslatib va uni oqibatlarini ham eslatib namozga olib borsin shu sababli ramazonda hidoyatga kelib ketganlar ko'p bo'ladi shu bahona balki namozlarni boshlab boshlab yuborsa ajab emas ro'zaga kirgan odam nimalarni qilishligi kerak bo'ladi ro'zada albatta inson bir qancha amallarni <laughs> qilishligi kerak shu amallarga to'xtalsak ramazonda o'sha şey, tavsiya ma'nosida o'zi bu sunnati ham odobi ham deyiladi de, o'sha şey, nafl namozlarni ko'paytirish e, tarovih bunga misol bo'ladi qur'onni zikrini ko'paytirish o'zi ramazon qur'on oyi bu oyda qur'on nozil qilingan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham jabroil alayhissalomga qur'onni o'qib berardilar va e, oxirgi vafot etadigan yillari ikki marotaba o'qib berdilar shu ma'noda qur'on faqat quron o'qilinadigan oy ay bu oyda undan keyin ehsonlarni ko'paytirish va e, ba'zi e, nimalarda ba'zi ulamolar hatto bu zakot faqat ramazonda beradigan insonlarga tavsiya qilib aytishadiki yo'q u zakotn faqat ramazonga xoslamasin uni vaqti qachon to'lsa u kelgan oyda berib boraversin ramazonga kechiktirishi o'zi mumkin emas o'zi ramazonga kechiktirib ramazonda berish demoqchi bo'lganim shuki faqat ramazonni faqat zakotni faqat ramazonda berish emas agar faqat zakotni ramazonda beradigan bo'lsa shu bilan mashg'ul bo'lib qoladi shuni o'zi bilan odam kifoyalanib qoladi shunaqa bo'lmasligi uchun ulamolar aytishganki o'sha zakotni vaqti qachon kelsa o'shandi berib boraversin ramazonmi boshqami chunki u ham farzda o'zi alohida o'z ma'nosida farz ramazonda qaysi narsalarga ko'proq ajr bo'ladi qo'shimcha qilinadigan sadaqalarga ehsonlarga hadyalarga shularga ajri ko'proq bo'ladi ya'ni zakot bo'lsa u o'z vaqtida qaysi vaqtda to'g'ri kelsa şey, o'sha molini yil boshida qachon bo'lsa o'shanda berib boraversin uni ramazonga kechiktirish şey yoki ramazonda bersam savobi ko'proq bo'ladi deyishi yoki bo'lmasam ramazonda faqat zakot berib shuni o'zi bilan oz kifoyalanib qolib shu zakotdan boshqa narsa qilmaydiganlar borda shu to'plab turadida shu ramazon kelganda shu hamma qatori berib berib olay deb zakotni beradi o'zini bo'ldi haligi u ham bir shaytonni buni xotirjam qilishlaridanda mana bo'ldi san hayringni qilding sadaqangni berding zakotingni berding bo'ldi shu bilan kifoyalanib qoladi odam shu bilan kifoyalanib qolmasin chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanaqangi bir qo'li uh, ochiq inson dilar sahiy inson dlar oi aytadilarku ramazon kelsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana ham ehsoni ko'payardi yana ham qo'llari ochilib yana ham ko'p xayr uh, ehson qilardilar Uh, hatto ayniqsa jabroil alayhissalomga qur'on o'qigan paytlarida yana ham ko'paytirardi <laughs> ehsonni chunki <laughs> bu o'zi inson tavba tavbani ortidan sadaqa qilish bu joriyda borda bu ham sunnatda tavba qiladi inson uni ortidan sadaqa qiladi bu ham allohga yoqadigan narsa o'zi asli qilgan sadaqasi allohga yetib bormaydi uni foydasi allohga tegmaydi uni foydasi o'ziga o'xshagan bitta insonga basharga tegadi qulayligini oshiradi bir qiyinchilikdan chiqaradi o'shanda bu faqat zakot bilan mashg'ul bo'lib qolmasdan o'zini o'zi shu bilan tinchlantirib yoki shuni o'zi bilan kifoyalanib qolmasin o'zini xotirjam qilib undan tashqari ham ehsonlar ko'paytiraverish kerak shu ma'noda iftorlik <laughs> berishlar <laughs> ham shu ma'noda kim iftorlik <laughs> beradigan bo'lsa o'sha iftorlik <laughs> bergan insonlar <laughs> nechta bo'lsa shunchalik ajr oladi bu ham lekin iftorga kelgan insonlarni ajridan hech narsa kamaymaydi shu ma'noda iftorga taklif qilinsa borsin va kech qolmasdan borsin og'zini ana shu joyiga borganda ochsin uyni sohibi chaqirdimi o'sha joyga borganda ochsin chunki bu ham odobi ya'ni inson taklif qilingan joyga borish bilan uni savobi qo'shilishiga hissa qo'shadi o'nta odam chaqirsa o'nta odam borsa u insonga o'nta ro'zadorni ajrini olib berishiga yordam bergan bo'ladi shu o'zini borishi bilan shuning uchun odobidan shuki kech qolib bormasin ba'zi insonlar kech qolib boradi yo'lda suv ichib boradi u ham to'g'ri kelmaydi yana bu ramazon duolar qilinadigan oy ya'ni duo yani duo o'zi ibodat duo qildingiz bo'ldi alloh taolo sizni yaxshi ko'raveradi ijobat bo'lsin bo'lmasin bo'lmasinbat bo'lsin bo'lmasin ijobat bo'lmagan taqdirda qiyomat kunida u zaxira bo'ladi haligi qilgan duolari ijobat bo'lmagan duolari qiyomat kunida taroziga tortiladida u odamni najot topib ketishiga sababchi bo'ladi endi tasavvur qiling bir insondan biror bir narsa bir hojati tushib so'raydigan bo'lsa bir marta so'raladi inson haligi inson imkoniyat bo'lsa beradi yoki bermaydi keyingi safar haligi insondan qochib yuradigan bo'ladi yana so'ramasin boshqa qilmasin deb qochib yuradigan bo'ladi yo bo'lmasam o'sha bir marta so'radimi haligi inson bilan uni o'rtasida bergan inson bilan olgan inson o'rtasida hijolatchilik paydo bo'ladi sekin sekin orasi uzoqlashadi baribir lekin olloh taolo unaqa emasda ajoyib alloh taolodan so'raganingiz sari alloh taolo xursand bo'laveradi sizni o'ziga chorlaveradi sizni so'raganingizni beraveradi siz yana duo qilaverasiz o'sha ma'noda bu ham ro'zador odamni duosi iftorli vaqti kirgungacha ijobat duo qilib olish kerak va ayniqsa iftorlik vaqtida qilinadigan duolar ijobat farishtalar unga ivor aytib tursa shu ma'noda man bir kichkina tavsiyani aytmoqchimanki eslatma qilib ko'p e'tiborsiz bo'lamiz bu narsaga ayollarimiz onalarimiz boshimiz ustiga ya'ni xizmatimizni qiladi taomimizni tayyorlaydi saharlikda iftorlikda lekin erkak bo'lib biz shu e, narsalarga ozgina e'tibor qilaylikki ular mana shu e, iftorlik vaqtida ularni sal ertaroq e, ishlaridan foriq qilishga tavsiya qilib ertaroq ishinglarni tugatinglar og'iz az ochishdan ozgina ertaroq ularni da dasturxon atrofiga jamlab ularni ham bir o'tirib duolarda jamlashga e, targ'ib qilishimiz kerak aytishimiz kerak ba'zi bir e, ayollar masalan ko'p ovqatlarni tayyorlash asnosida og'izi ochilgan paytida ham oshxonada yurgan bo'ladida hamma o'tirib iftolik qilib bo'lgandan keyin keyin kelib ular o'tirib ovqatlanishadi ya'ni duo ijobat bo'ladigan fursatlarni qo'ldan chiqarib qo'yishadi shu xizmatlar bilan e, o'shaning uchun ularga biz aytishimiz kerak ya'ni biz aytmasak ular ham bilmaydi bu narsani biz aytib tavsiya qilib duo ijobat bo'ladigan fursatni qo'ldan qochirmanglar mayli besh minut kechroq pishsin kelinglar duoga o'tiringlar deb ularni ham oldimizga o'tirgizib chaqirib birga duo qilishlarini yo'lga qo'yishimiz kerak shu e, ma'noda duo ko'paytirilishi kerak bo'ladi duoni ko'paytirdi inson alloh taolo uni yaxshi ko'raveradi o'sha bandasini yaxshi ko'radi duo bu ham ibodat bo'ladi ham allohga bog'liqlik bo'ladi alloh taolo bilan bandani o'rtasini iliqlanishiga sabab bo'ladi yaxshilanishiga sabab bo'ladi o'sha baqara surasida ramazon haqida ro'zalar haqida kelgan oyatlardan keyin keladiku qarin agar men haqimda bandalarim so'rasa men yaqinman qarin men haqimda so'rasa kimlar deyapti bandalarim deyapti solih insonlar olimlar taqvodorlar demayaptida de. kim so'rasa kim alloh taologa qo'lini ochib so'rasa alloh taologa u yaqin u alloh taolo unga yaqin alloh taolo uni duosini ijobat qiladi so'ranglar deyapti alloh taolo qarang duo qiluvchini ijobat qilaman duosini albatta shu narsalarni his qilib inshaalloh duolarni ko'paytirsak alloh l zikrlarni ham bu duoni ichida zikr bor ham va yana ramazonda shu bitta narsasini man eslatmoqchi bo'lamanki biz o'zi shundoq ham baribir masalan inson o'laroq jamiyatda tashirkamiz kimgadir baribir xizmat qilib o'tamizda baribir mayli eng sharafli xizmat bo'lgan taqdirda ham ota onamizga xizmat qilamiz boshqa qilamiz lekin bu ramazon orqali alloh taolo bizga shu narsani bir e, bildirmoqchi bo'ladiki bilginki sen buyuk robni bandasisan buyuk bir zotni bandasisan qullik e, faqat unga e, Ta alloh taoloni o'sha buyukligini his qildirish uchun ham bu narsalar bo'ladiki bizga ramazon e, endi davlat ishida ishlaydigan yoki bo'lmasa umuman birorta korxonada ishlaydigan insonlar endi tasavvur qilaversin ularni qo'lida ishlarekan qancha mashaqqatlarni chekadi u odamlar saharda turib boradi masalan qiyinchilik bilan boradi belgilangan vaqtgacha o'tiradi qiyinchilik bilan masalan ishini kechiradi o'ziga yarasha diqqatchilik bo'ladi ishda işte, boshqa bo'ladi o'sha bir boshliqni başlığını... hurmatini joyiga qo'yib uni aytganlarni qilish kerak ishdan ketib qolish xavfi bo'ladi boshqa bo'ladi bir inson bir insonga qullik ma'nosida ko'ryapmiz ya'ni xizmatini qilish ma'nosida shuncha narsalarni bir inson boshdan kechiryaptida baribir dunyo mashaqqat ekanmi mashaqqat ekan usiz ham baribir ya'ni ro'za bo'lmagan taqdirda ham baribir kim kimgadir xizmat qilib o'tar ekanmi xizmat qilib o'tar ekan bu dunyo shunaqa ekanmi shunaqa ekan endi bu alloh taolo bu ro'za sifatida ro'zani bizga ko'rsatib bizga buyurib endi shu ro'za orqali biz olamlarni robbisiga qulligimizni ko'rsatamizda ya'ni namoz ham xuddi shunday ya'ni bir kunda bir soat vaqt ketadi yo ketmaydi namozga ham hech qancha vaqt ketmaydi lekin bir korxonada ishlaydigan odam bir kunda kamida sakkiz soat o'n soat vaqtini ajratadi to'g'rimi erta turadi boshqa qiladi yani, qancha insondan jismoniy mehnat talab qilinadi namozga bo'lsa bir soat ham vaqt ketmaydi hammasini to'plasa yig'ishtirsa Uh, yarim soat bo'lishi mumkin duolar bilan boshqalar bilan uh, bordi keldilar bilan bir kunda bir soat vaqt ketishi mumkin namozga baribir o'sha fizik insondagi o'sha uh, mehnat jismoniy mehnat sarf etilyaptimi boshqa bir insonga shunday ekan ro'za namoz bu olamlarni robbisiga qilinayotgan qullikda bu olamlarni robbisini xizmatidagi ma'noda ya'ni ularni xizmati bo'lsa bu olamlarni robbisiga bo'lgan itoat ma'nosida shu ma'noda bu eng sharafli ish bu ro'za namozlar eng bir bandani bandam boshingni ko'targin degan ma'nodada bu narsa shu ma'noda ya'ni alloh taologa biz qulligimizni izhor qilamiz bu ro'za ham bizni haqiqiy bizni haviyamiz ya'ni biza kimligimizni ochib beradigan narsa haqiqiy bizi o'zimizni islomimizni his qildiradi o'zimizga shu bahona biz alloh taoloni yanada yaqindan taniymiz yaqindan murojaat qilamiz gunohlarimiz kechiriladi o'zimizni tuzatib boramiz jismoniy quvvatimiz yaxshilanib oladi ruhimiz tetik bo'ladi biz faqat yutuqdamiz bu orqali ha alloh taolo ajringizni komil qilib bersin yaxshi chiroyli suhbat bo'ldi ko'p foydalarni oldik ko'p narsalarni o'rgandik alloh va taolo barchalarimizni ramazon oyiga yaxshi holatda kirishlikka muvaffaq qilsin va ramazon oyida gunohlarimiz to'kilib onadan tug'ilgandek bola kabi chiqishlikka barchalarimizni alloh taolo muvaffaq qilsin bu so'nggi so'z ma'nosida haligi yuqorida maslahat qilganimizdek ramazonda ba'zi jadvallar tuzib oladigan insonlarga bir yordamchi bo'lsin deb qo'llanmalar bor edi o'shani bir dasturni nimasini e, faylini yuklab qo'yilsa odamlar o'sha joydan olib o'zlariga farzandlariga o'sha narsalarni chop ettirib chiqarib olsa u joyda qo'shimcha nimalar bor ibodati haqida ro'zasi borasida namozlari borasida qur'on qancha o'qigani borasida shu qo'llanmalarni qilib borishsa inshaalloh bu ham bir qiziqtirish farzandlarni bu ham bir chiniqtirish shu ma'noda bir tartibga shularni ham xudo xohlasa kanalga yuklab qo'yiladi inshaalloh undan olib foydalanib chiqarib foydalanish mumkin alloh taolo oldimizda turgan bu muborak oyni hammamizga bir xayrli manfaatli qilib bersin bu oydan hmm. e, yutuq bilan chiqqan bandalar qatorida qilsin hmm. e, bu oyda xuddi ota onamizni roziligini topishga ishtiyoqham işte bo'lgandek alloh taoloni ham roziligini topib jannatni qo'liga e, kalitni qo'lga kiritgan insonlardan bo'lib rayyon eshigidan kirishga muvaffaq bo'ladigan e, bandalardan qilsin e, biz bilan jahannamni e, orasini e, bu yuqorida aytilgan hadislardan olganimizdek nechidir yuz yillab uzoq masofaga Ta alloh taolo uzoqlashtirib qo'ysin shu <laughs> ro'za sabab alloh taolo bizni gunohimizni kechirishni va'da qildimi shu narsalarni hammasini to'la to'kis olishga alloh bizni muvaffaq qilsin chunki <laughs> dunyoda hamma bizga tegishli bo'lgan haqqimizni to'la to'kis olishga al harakat qilyapmizmi oxiratda bo'ladigan nasibamizni ham to'la to'kis olishga harakat qilishimizni o'zi muyassar aylasin <laughs> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته